Yoronjon press necha so'm ekan? 45 000 so'm. 45 ming so'm. Press, metrlab, metrlab olaveradi. Bu g'ovush press 30 000 so'm. Tovush press 30 ming so'm. Telefon nomericha? 94dan 975 00 95. 45 000 so'm, ko'proq 50-60 olsa kelishib beramiz. Yaxshi press. Доставка bor. Bo'ldi, tamom. 7000 pachka bor. Bo'ldi, bo'ldi. Assalomu alaykum, Baraka To'rtko'l kanali obunachilari, hammangizga xayrli kun. Bugun To'rtko'l mol bozorida yem xashaklar narxlari bilan qo'ldan kelsa tanishtirib o'tamiz. Assalomu alaykum, Islom. Sezar натяжной потолок da ajoyib yangilik: 23 noyabrdan 25 dekabrgacha bir oy davomida полный печать Sezar натяжной потолок buyurtma qilasiz. Zamonaviy lyustralar bepul o'rnatib beriladi. Aksiyadan foydalanib qoling. Kunjara qancha so'm, og'a? Zaten ishlama. Sana 5800, 5600. 5800, 5600 ang. Yaxshi. Kapak necha so'm? Kepak 80 ming so'm. Oynamda oq xalta bor. 75 ming so'm. Oq xalta 75 ming so'm. Telefon nomericha, Islom? Un ham bor 110 ming so'm. Un bir Unimiz bor 3800 so'm. Telefon nomeri 99 333 16 16. 99 333 16 16. Hava, Ulug'bog' sanatoriyadan asala bug'doylarni 3,5, kapaklarni ham, kunjaralarni ham qaytib beramiz. Sifatli asalada. Gap yo'q. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bug'doy necha so'm, og'a? Bu da 3600 kiloga. 3600 so'm ang. Xaltaga 3,5 beramiz. Aralashning 3800 so'm. 3800 so'm. Kepakni 3,5 ming so'm. Xaltasi 80 75. 80 75. Mosh 18 ming so'm. Tamam. 5 000 so'm mekki kepak. Juyella 6000, 5000 har xil. Ta 4800 gacha bor. Arpa necha so'm? Arpa 4,5. Arpa 4,5 ang. Makkada 4,5 og'a. Bak, yana nov bor edi. Makka necha so'm dedingiz? 4,5. Makka 4,5. Aha. Telefon nomericha? 99dan. 99 075 39 50. Lekin qora un ham bor, aytib bering, qora un. Qora un necha so'm? Qora un 160 xaltasini beramiz. Xaltasi 160 ming so'm. Ava, 180 mingga to'g'ri keladi xaltasi. Yaxshi. Assalomu alaykum, yaxshi. Baraka 4 kilo obunachilarini har doimgidek eng zo'rlarini kelishda davom etamiz. Soli somonimiz Guliston eng zo'ri pechinadek. Konkret narsa. 9 ga turibdi shu o'rni o'zida. Hafta o'rtasina подписчик laringizga 8 mingdan доставка etib beraman. Hova. Hova. Paxta changalakimiz bor, so'ng yo'rinja pressimiz bor, bug'doy pressimiz bor. Keyin sholi kapak ham ekkab turibmiz. Paxta changalakimiz 3 million so'm bo'lib turibdi. 53 gazelda kelsa undan arzonroq bo'ladi. Yo'rinja pressimizni bozordan 1000 so'm, 1500 so'm arzon ekkab beramiz. Любой indan. Furasi bilan oldiramizda biz. Bug'doy pressi 22 ming bo'lib turibdi. 22 mingga akkalamiz. 88 220 37 39. Sholi kapak ham bor. Ko'proq oladigan bo'lsa bog'lanaveradilar, akkab beraveramiz. Yaxshimi, ahvollar yaxshimi, gangmi? Shol somon 1 metrlik. Lazerniki 9000 so'm. 9 ming so'm. Havo. Kiyib ham законный katta Bug'doy katta somon bo'lsa. necha so'm? Bug'doy somon 22 berib turibmiz. Yana ular bor. Bo'ldi shu ikkisi hozircha. Telefon nomericha? 94lik 373 20 23 24.